Yo, WhatsApp nega bolalar o'ynachi do'stlar, sizlar bilan yana o'sha men Saidcraft bolalar. Bugungi videorolikimizda yana o'sha Jumanazar va Ozod bilan zombilarga qarshi qal'amizni himoya qilamiz. Salomlashib qo'yinglar. Jumanazar, salom. Yo, WhatsApp negr bolalar, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Salomlash. Sizlar yana Ozodbek negr deb yozib ketdinglar. U faqat negr bo'lgan. O'z sariq ekan. Sariling. Kommentga Xullas, bu yoqqa kelinglar, ey, bo'ldi. Ikki o'ltiraman. Ey, qiz bo'ldi, anaqa qilgan, jim bo'lgan. Mana zombilar 150 ta qo'yganman. Mana bu tarafdagi birinchi faza, bu tarafdagi ikkinchi faza. Voy, qochishini. Ushakmi? Bor, bittang buzib kel, meni urib ketadi hozir borsa, menga talashib. Bor, bittang buzib kel. Reshetkani bor. Menga talashadi. Buzib kel, urma. Ichiga kirdi. Voy, o'ldiringlar. Bor, tushakmi? Voy, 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 o'laman men, yordam ber. Yordam beringlar. Yordam ber. Voy, yordam bermaysizlar, voy, onasi. Voy, bilat, o'lyapman men. Yordam berish yo'q, ha, voy, ona. O'lyapman, qochyapman. Yordam berish yo'q, ha, bolalar. Bolalar, yordam bersang qaytadi, bolalar. Bolalar, Jumanazar, nima qilyapsan, Jumanazar? Muncha oltin qilishdan muncha ko'p jon oladi bu zombi bolachalari. Dahshat bolam qotyapti. Yaxshi. Men ishtonim, paypog'im yo'q bo'lib qoldi. Kimda paypoq bor? Ha, anaqa turibdi. Qani? Ana. Qotib qoldi meni telefon. 150 ta zombi qo'ygandan keyin nima bo'ladi, do'stlar? Bo'ldi, ushakmi? To'xta, to'xta, pauza qilib turaman videoni. Do'stlar, mana video boshlandi. Xullas, hozir zombilar yarmi o'ldirdi, yomon qotdi telefon. Mana bular o'ldirib yotibdi. Men buni 100 tani ochib kelinglar, boringlar. Kimdir ochib bersin. Yugur, Ozod. Yo'q, Давай, Ozod. yo'q. Ozod emas, itarib yuboraman hozir shu yerdan. Dangal, tushsang tush. Qoching, qoching. Bor, ochib kel. Yo'q, ochmayman. Ozod. Ha, o'zi oching, men qo'rqaman. Va meni uryapti-da, sen urgan yo'q, Ozod. Eshitibsanmi? Ochib ber. Ozod, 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 Ozod. Olmay yuboring. Ochib ber, Ozod. Ozod, ochib ber. Eng qizig'i menda tip bor. Nima bor? Tip. TNT-da. Ochib ber, Jumanazar, sen ochib ber. Nimani och? Sindirib ber, ana reshetkan bittasini sindir, o'rtadan bittasini sindirib ber. Menga yopishyapti hammasi. Sindirib ber, Jumanazar. Sindir. Qoch, qoch. Qoch, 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 qoch. Yirtaman endi komanda. Sindir. O sindirib ber. Sindirib ber. Voy, o'ldi Jumon. Opangni sikam. Nima so'kimi? Qo'y. Qoch, qoch, orqaga qochib ket, bo'ldi. Ha, Jumon o'ldi. O'ldi Jumon. Dangal. Omon chiqdingmi? Voy, men telefon qotib qoldi borku. Eng qizig'i men omon chiqdim. Yo, bora bolachalarga o'laymi? Telefon qotib qoldi meni. Ishlab ketdi. Uringlar, uringlar. Qalamizni himoya qilishimiz kerak bularni. Chatdim. Va men oldimda qaranglar be. Ayir bola. Telefonimni qotgan yo'q uni. Kimni? Ozodni. Mening oldim qara, menga qara. Hamma kimdirga yopishyaptimi zombilar? Bu, qo'yapti menga. Dahshat qotib qolyapti meniki. Bu meniki qarang, yomon bag bo'lyapti. TNT portlatish kerak a bolalar. TNT bormi kimda? Menda bor faqat. Zajgalkang bormi? Hay, yay. Voy, qotib qolyapti telefon. O'lib ketamiz ya hozir nima qilib. Men o'lib ketaman, chola. Telefon qotdi eng qizig'i. Pauza qilib turmasam videoni. Xullas do'stlar, hozir TNT olmasak bo'lmadi. Bular yomon. Ila jo'ra baxtga bittang chiq tepaga. Tashqariga meni o'ltiryapti nima? Bor, Ozod. Qal'ani orasida aylanibman men. Kir ichkariga. Qaytib kiraman. Men portlatdim. Qalada. Voy, portlatdingmi? Voy, voy, qalam buzib beryapsan, nima aytasan sen? Oh, galim, galim, galim keldi. Молодец, galim bos. Galim bosadi, bos. Oh. Azini bos. I, galim qochib ketyapti. Galim qochib ketyapti. Voy bila, voy bila, kim urdi? Voy bila, omon chiqdim. Omon chiqdim. Voy bila, omon chiqdim. Yeba. Himoya qilib olamiz TNT. TNT. O, Galimjon. Bolalar xonasi. Bolalar xonasi. Voy, yordam ber. Voy, bolalar xonasiga qoch. Qoch, yordam. Omon chiqmadim, короче. O'ldirib tashladi. O'ldirib tashladi meni. Qiziq tashqarida. Narsam ololmasam men. O, urmanglar, ukalarim. Men sizga hech narsa qilmadim, to'g'rimi? Qishloq Bu menga hamma TNTli devorni oldiga keldi. Voy, qalamizni buzib tashlayapti. Nima qilamiz, bolalar? Qalamiz Quramiz. Olma yenglar, olma bor. Voy, da Kim boshladi? Kim portlatyapti? Qalani himoya qilish kerak, qalani buzish kerak emas. Kim quramiz? Va quramiz, video olinyapti bu yerda. Oh, Men yutdik. Yutmadik, yutqazdik. Bayo, men olimni portlatasan. So'kinma. So'kinmanglar, братишка larim. Cho'la yo'q bo'lib qoldim men. Voy, sizlardan odam chiqmaydi, qalani tutsa, voy. Bo'la, ittik zatda. Ketdim, golemni o'ldiraman. Yo, golemlar tirik chiqdi. Galim tirik chiqibdi. Eng qizig'i men tirik chiqqanda. Shuncha zombini oldidan, ha. To'ppaga portlatma. Portlatma. Yo'ludi. Voy, qishloqlarni o'ldirib berding dabba. Sen o'ldirib yubording, sen portlatding. Endi mana buni menga qaragan yo'q, urishmayapti. Ha, men yaratganman-ku, biz yaratgan bo'lsak bizni urishmaydi. Ey, o, anaqlarda bor, ey. Ketdik, o'ldirib kelamiz. Mana shu yoqlarga ketaveruvdi. Sen qayerda eding boya? Men aylanib yurdim. Ya, darajon qara. What the Meni 10. fuck? O, meniki 12 ekan. Yo'q, darajam dahshat oshib. 11. 11 bo'ldi daraja. Hozir Mana bu 12. yerda kuchlar-ku. Qayerda? Chunzir. Mana mening oldimga kel. Xullas do'stlar, biz qalada himoya qila olmadik. Biz qalani o'zimiz buzdik. Shuda sizlar Legendalarcha. Sen legendamisan? Kanaling ham yo'q, kanaling ham yo'q, botsan bir. Ana ochaman yaqinda. Qachon yaqin? Yaqinda degan sal 4-5 yildan keyin. 4-5. Hech bo'lmay urib. Bilmadim, ey. Deya qilasan. Voy, portladi! Voy, portlagan. Men uchib ketdim. 10 ta TNT qoldi. Qayda qichaman axir. Nima? Qichaman. So'kinma. Qayoqqa qochasan? Bu yoqqa kelib qilamiz. Kim yon kim yondirdi meni? Bu yoqqa kelib qilamiz buni. Kim? Trener. PvP qilamizmi? Jumanza bu yoqqa. Давай, Kenger. Och. Shu yerda turaman men. Tegmadi. Ey, Kenger PvP 1 2 3 ketdi. Men boryapman. Ey, kelma sen bor. Men Jumon bilan PvP qilyapman. Voy, kelma deyapman. Men ham boraman. Borami, baki, baki. Nima? So'kinish bo'lmasin. Bila ichlash urmanglar endi. Uramiz. Qanday tushunding? Bu yerda PvP'miz o'zi qalani himoya qilish kerak edi. Bila o'ltiraman. Olma yeb o'tiraverma. Keyin ko'rsatma. Jonim chekdi shuni. Urushga yo'l qo'ymayman. Chiqib ketdi Jumanza xafa bo'lib. Yo'q, qoch. Olmay. Bari o'ltirib tashlaydi. Yeyveraman men olma. Filmdan o'ldi. Olma hali ko'p. O'ltirib tashla. Olib turib. Yo'q. Voy, jonim ketdi. Sik. Tak. Vur. Men olma yeb o'tiraman. Yo'q, yordam. O, qamab qo'ydim. Chiqib ketib qoldi. Eng qiziq Jumanza narsani olib qo'yibdi. O'g'lim yo'q, qochyapman. Ha, bu qanchalar? Voy, men bomba portlataman, ketdim. Bomba. Qansani, Azat. Ya, menga buni Voho, shuncha qurgan qalamiz sizlar. Bir pulda yo'q. Tiqitlaring. Xullas do'stlar, video tugadi, bular qitib berdi. Aman qara tetik bitta yurishni. Legendalarga olamizsinglar. Nimang legenda sen tushunmayman bor. Yi, sen qol. Kimda jalaka bor? O'ldiribman men. Yi, uni. So'kinish bo'lmasin. Vah! Video yo'q bo'lgandan keyin so'kinish bo'laman. Video bor-ku. Video bo'lyapti. Haya. Hali tugagan yo'q. Ikki kishiga bir kishi, ha? Men olma yeb turaveraman, ha, olma ko'p. Ha, o'lasanmi sen bola? Yo'q. Zirhlarni sindirib tashlaymiz keyin o'lasan. Meni uray. Qayerdasizlar? Qal'ani oldidamiz. Qayoqdan oldim? Ya bola. Qochish kerak. Zirhlarni bitta ko'r. Qochish kerak. Ko'r, indamay turaman. Ko'r bo'pti, bunday qochib turaman, ko'r. Hozir. Menga ana zombim kerak. Ko'r bo'pti. Hech qaysi qizil bo'lmagan. Olma yeymiz. Zirhlarda muammo yo'qmi? Chiqyapti zirhlar. Bo'ldi, video tugadi do'stlar. Короче, mana bachchani o'ldira olmadim. Olma yeb turaver. Oh, jon dahshat uraman shu. Yana olma yeyman. Sen bachcha o'lmading, sen bachcha. O, orqada jim. Yi. O'ldir. Va kim zombini o'ldirdi? Men. Cho'zi. Qachi. Bo'pti do'stlar, video tugadi, короче. Xafa bo'lib qoldi bir ikkitalar. Hammalarga xayr do'stlar, sizlar bilan Said Craft bo'ldi.